Ortalar bugünkü abzorumuzda Japonic Camry 2.5 motorlu hibrit. Bir marta bo'lsa ham hayotda haydab ko'rish kerak Toyota dedi. O'rtalardan tashqi ko'rinishiga o'zingizga bitta baho berib o'tasizlar. Toyota kompaniyasi o'zini mashinalarini baquvvat va ishonchli tarafdan ko'rsatib bera olgan. Mashinamizga aytganimda 2.5 litrli gibrid dvigatel o'rnatilgan. 218 ta o'tkuchiga ega, 0 dan 100 gacha 803 sekundda chiqadi. Maksimal tezlik 180 km/soat. Mashina anchagina ekonomichli chunki gibrid bo'lgani uchun benzinni ham unaqa ko'p yemaydi. Shaharda 5.2 litr, trassada 4.4 litr, aralash siklda, aralash yo'lda 4.5 litr benzin yedi. Aytib o'tish kerak, mashina 95 yildan tepa bo'lgan oktanli benzinda yuradi. Ichki interyeri ham yoqimli qilib ishlangan, multifunksional rul, kojinli отделка bilan, titaniyadan ham perforatsiyalashtirilgan koja o'rnatilgan, hamda 8 duymli displeyi bor sensorli. Abagrev sideniyasi bor, 3 ta pog'onali, Eco Normal Sport rejimlari bor, bunda Auto Hold knopkasi ham joylashtirilgan. Kimamiyoda o'zining telefon qo'yib qo'yish atseki ham bor. Ruchnoy boshqaruvga ham olsa bo'ladigan 8 pog'onali avtomat karobka o'rnatilgan. Tepada ham panorama lyuki joylashtirilgan. Orqada ketish ham qulay, mana o'zining podlokotnigiga joylashtirilgan boshqaruv bilan, klimat kontroli boshqaruv, sideniyani boshqaruvi va yoqda 2 ta podsekanniklar bor.